Yoshligimda o'yin qaroqlik qilib maktabdan keyin to'g'ri do'stimning uyiga ketganman. Ota-onam rosa izlashgan. Yo'qolib qolgan deb o'ylashganda. To'g'rida, ota-ona uchun farzandini yo'qotishdan ko'ra og'irroq musibat yo'q. So'nggi vaqtlarda ijtimoiy tarmoqlarda u yoki bu hududda yo'qolgan bolalar haqida yozishyapti. O'zbekistonda bolalar o'g'rilari paydo bo'ldi deydiganlar ham yo'q emas. Bugun mana shu og'riqli mavzu haqida gaplashamiz. Xo'sh, O'zbekistonda haqiqatan bolalar o'g'rilari bormi? Ular nima uchun yo'qolib qoladi? Ularni topishdagi asosiy muammolar nimada? Bugun shu haqida gaplashamiz. Ekspertlarimiz O'zbekistondagi vaziyat haqida batafsil ma'lumot berdi. Ijtimoiy tarmoqlarda turli vaqtlarda voyaga yetmagan shaxslarni, maktab o'quvchilarini yoki bog'cha bolalarini yo'qolayotganligi haqida turli audio yoki video fayllar tarqatiladi. Bu holatlarni barchasi O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi va hududiy ichki ishlar organlari tomonidan o'rganib chiqilgan va tarqatilayotgan mana shunday turli xil bolalarni o'g'irlab ketishayotganligi haqidagi yoki bolalarni yo'qolganligi haqidagi ko'proq bu audio shaklda tarqatiladi. Bunday xabarlarni birortasi demak, o'z tasdig'ini topmagan va asoslanmagan ma'lumotlardan iborat ekanligi tasdiqlangan. Albatta, bunday demak, ko'p hollarda bunday audio fayllarni tarqatilishdan ko'zlangan asosiy maqsad bu ayrim bir kanallar yoki o'sha guruhlarni sonini ko'paytirish yoki kengroq auditoriyaga ega bo'lish maqsadida mana shunday shovshuvli xabarlarni tarqatish orqali o'zlarini o'sha o'zlariga a'zo bo'lgan podpischiklar sonini ko'paytirish maqsadida ham tarqatiladi. Lekin har qanday mana shu chiqqan ovozli xabarlar zudlik bilan ichki ishlar organlari tomonidan o'rganiladi va o'sha aytilayotgan hudud, aytilayotgan manzilda o'sha ta'lim muassasalari, maktabgacha ta'lim muassasalari xodimlari o'rtasida, o'sha ota-onalar o'rtasida doimiy ravishda targ'ibot va tushuntirish tadbirlari olib boriladi. Har qanday vaziyatda u xoh voyaga yetgan shaxs bo'lsin, raso yoki ruhiyatida muammosi bor shaxs bo'lsin, o'sha yaqinlari tomonidan birmuncha vaqt davomida demak ko'rinmay qolsa, uni topish haqida zudlik bilan o'sha vaqtni o'zida ichki ishlar organlariga yoki 102 yoniq raqami orqali xabar berishlari yoki hududiy profilaktika inspektorlariga murojaat qilishlari mumkin. Bu qandaydir vaqt yoki qandaydir kunni talab etadigan masala emas. Agar siz o'z yaqiningizni o'sha yo'qolganligi haqida gumon qildingizmi, shubha qildingizmi, zudlik bilan ichki ishlar organlariga xabar berishingiz mumkin. Hozirgi kunda mamlakatimiz miqyosida 168 nafar demak shaxslar bedarak yo'qolganligi ro'yxatga olingan, bedarak yo'qolgan shaxs sifatida ularning 10% voyaga yetmagan shaxslar hisoblanadi. Va ko'p hollarda mana shu demak bedarak yo'qolgan shaxslarni voyaga yetmagan bo'lsa agar bu o'g'irlab ketildi yoki nima deydi ota-onasidan pul talab qilibdi degan bir vahimali odamlarni bir hayratlantiruvchi yoki odamlarni qo'rquvga soluvchi xabarlar tarqaladi. Aslida ta'kidlab o'tganimdek bu holatlarni birortasi tasdiqlanmagan, o'z tasdig'ini topmagan. Har kuni ichki ishlar organlariga o'nlab fuqarolarni bedarak yo'qolganligi haqida xabarlar kelib tushadi. Va bularni aksariyat qismi o'z tasdig'ini topmaydi yoki o'sha ko'pincha voyaga yetmagan shaxslar bilan bog'liq bo'ladigan bo'lsa, o'zini ota-onasini uyiga emas, bobosini, buvisini uyiga ketib qolish holatlari, yaqin qarindoshlarining uyiga ketib qolish holatlari kuzatiladi va bir kun davomida o'sha yo'qolgan shaxslar zudlik bilan o'sha ota-onasini bag'riga qaytariladi voyaga yetmagan shaxslar. Yosh nuqtai nazardan olib qaraydigan bo'lsa, ko'pincha o'smirlar o'rtasida bedarak yo'qolish holatlari ko'proq uchraydi. Bu 14 yoshdan 17 yoshgacha hisoblanadi. Boisi aynan o'sha yoshda o'smirlar, yigitlar yoki qizlar ota-onasi bilan bog'liq qandaydir muammolar, ota-onasiga qandaydir shart qo'yishi, o'sha shartni ota-onasi bajarmasligi yoki o'zi xohlagan bir vaziyatni, sharoitni yaratib bermaganligini evaziga ota-onasiga hech narsa demasdan uydan chiqib ketish holatlari, ularni telefon qo'ng'iroqlariga javob bermasliklari yoki o'zlarini qandaydir o'sha vaqtda baribir o'tish davrida psixologik muammolarni yolg'izlikda hal qilib olish kabi holatlar uchraydi. Bu ko'proq o'sha 13, 14 va 17 yoshgacha bo'lgan holatlarda ko'proq uchraydi. Hududlar kesimiga qaraydigan bo'lsak, albatta bu holatda Toshkent shahrida
va o'sha aholisi gavjum shaharlarda ham bu kabi holatlar tez-tez uchrab turadi. Yana bir holat bu o'sha tuman yoki chekka-chekka qishloqlardan shaharga kelib, voyaga yetmagan farzandini bozorlarda, savdo markazlarida yo'qotib qo'yish holatlari ham tez-tez uchrab turadi. Lekin bunday holatlarda ham albatta bu huquq muhofaza qilish organlari tomonidan ichki ishlar xodimlari o'sha hududga biriktirilgan profilaktik inspektorlar yoki mana bugungi kunda Milliy gvardiya tomonidan barcha o'sha ko'ngilochar maskanlarda, qolaversa ta'lim muassasalarida ham voyaga yetmaganlarni nazorat qilish bo'yicha ish olib borilyapti. Yo'qolgan bolalarni topishdagi eng katta muammo bu ota-ona bilan farzandni o'rtasidagi o'sha o'zaro ishonchni yo'qligi. Ya'ni farzand bola voyaga yetmagan shaxs ota-onasiga ishonmaydi va o'sha ketgan joyini yoki borgan manzillarini yashirishga harakat qiladi. Buning oqibatida ota-onada bola qayerdaligi haqida to'liq ma'lumot bo'lmaydi. Bundan tashqari bola o'sha vaqtda uni maqsadi yo'qolib qolish yoki o'z joniga qasd qilish emas, o'zini ham shaxs sifatida shakllanganini ota-onasiga bildirish bo'ladi. Shu maqsadda ma'lum muddat o'zini panaga olishi, yashirinishi mumkin. Bunaqa hollarda o'sha hozirgi kunda o'sha psixologik muammolarni hal qilish bo'yicha mutaxassisligi bolalarni o'sha xodimlar tomonidan, ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan psixologga murojaat qilish tavsiya qilinadi. Qolaversa, hududiy o'sha profilaktik inspektor tomonidan muntazam ravishda o'sha voyaga yetmagan shaxs bilan ishlash va uni ota-onasi bilan mavjud muammolarni bartaraf etishda ko'maklashish vazifasi ham yuklatilgan. Yana bir muammoli vaziyatlardan biri bu o'sha hozirgi kunda internetni rivojlanib borishi va bu albatta har xil saytlarni, har xil video hostingdagi turli videolarni va filmlarni ko'rish natijasida bolalarda voyaga yetmagan shaxslarni ongida turli xil o'zgarishlar ro'y berayotgani ham mana shunaqa bir holatlarni keltirib chiqarish mumkin. Baxtsiz hodisalar tufayli yosh bolalarni vafot etish holatlari uchraydi va ularni o'sha jasadlari topilmaguncha ular bedarak yo'qolgan shaxs hisoblanadi. O'tgan yili Toshkent viloyatida bo'lgan holat ijtimoiy tarmoqlarda, internet tarmoqlarida bayon qilindi. 2 yoshli bola bedarak yo'qolganligi haqida huquq muhofaza qilish organlariga xabar kelib tushgan. Bir necha kun davomida o'sha ichki ishlar organlari favqulodda vaziyat vazirligi xodimlari tomonidan olib borilgan qidiruv ishlari natijasida o'sha hovlisining atrofidagi quduqqa bola tushib ketganligi va u yerda nobud bo'lganligi aniqlandi. Ota-onalar voyaga yetmagan farzandlari uchun javobgardirlar. Xo'sh, O'zbekiston qonunchiligida farzandini yo'qotib qo'ygan yoki unga e'tiborsizlik qilgan ota-onalar uchun javobgarlik bormi? Biz bu savolga ham ekspertimizdan javob olishga harakat qildik. Farzandini nazoratsiz qoldirganligi uchun ma'muriy javobgarlik belgilangan. Bunday hollarda albatta ota-onaga nisbatan ma'muriy chora qo'llaniladi. Lekin bu yerda gap ota-onani o'sha ma'muriy jazoga tortib, ulardan qandaydir jarima undirish emas. Bu jihat ularni hushyorlikka chorlash kerak. Boya ta'kidlab o'tganimdek, voyaga yetmaganlarni o'sha psixologik muammolari, ular bilan muntazam ravishda suhbatlashishni, ularni muammolarini doimiy ravishda o'rganib borishni, kelajagi haqida, orzulari haqida suhbatlashib turishni talab etadi. Afsuski, ota-onalar o'sha o'zini ishidan ortmasligi, farzandiga vaqt ajratmasligi natijasida bolalar yolg'izlikni his qilishadi va shunday vaziyatlarda o'zini borligini isbotlash uchun ham, o'ziga e'tiborni jalb qilish uchun ham uydan chiqib ketish va yashirinish holatlari kuzatiladi. O'zbekistondagi tug'ruxonalarda chaqaloqlarni sotish yoki ularni almashtirib qo'yish holatlari borga. Xo'sh, bu borada tegishli tashkilotlar qanday ishlar olib bormoqda? Mamlakatimiz miqyosida afsuski chaqaloqlar savdosi bilan bog'liq holatlar uchrab turadi. Bunday holatlar asosan tug'ruxonada yangi tug'ilgan chaqaloqni o'sha shifokor tibbiyot xodimi bilan kelishgan holda o'sha bir ikki tomonni roziligi bilan ma'lum bir pul evaziga sotib olish holatlari uchraydi va bu o'sha ichki ishlar organlarining tezkor xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirlar natijasida mana shunaqa holatlar aniqlanadi va chek qo'yiladi. Afsuski, bunday hollarda o'sha har ikki taraf ham javobgar hisoblanadi, har ikki tomonga nisbatan ham va o'sha o'rtada mana shu chaqaloqni olib berishga kelishgan tibbiyot xodimiga nisbatan ham agar mana shu noqonuniy jarayonlarga aralashgan bo'lsa chora ko'riladi. Bedarak yo'qolgan shaxslarni topishda
bizga juda ham yaqinda yordam beradigan jamoatchilikka alohida e'tirof etib o'tishimiz kerak. Chunki bedarak yo'qolganlarni qidirib topish ishlari faqat huquq muhofaza qilish organlari xodimlarining qo'lidan kelmaydi. Shuning uchun doimiy ravishda mana biz o'sha Ichki ishlar vazirligining saytida ham ayniqsa bugungi kunda o'sha Telegram messenger orqali barcha hududiy ichki ishlar organlarining Telegram kanallari bor. Muntazam ravishda bedarak yo'qolgan shaxslar haqida ma'lumotlarni berib boramiz va juda ham ko'plab shu yurtdoshlarimiz bizga bu borada yaqindan ko'maklashishadi va albatta bizga yordam bergan, ko'maklashgan yurtdoshlarimiz tegishli tartibda taqdirlanadi. Juda ko'p hollarda bedarak yo'qolgan shaxslar haqida ma'lumot bergan fuqarolarimiz qo'rqishadi, cho'chishadi, sarsongarchilik, buni orqasidan o'sha tergov jarayonlariga jalb qilish holatlari va o'sha vaqtimni behuda sarflayman degan mazmunda o'sha xabar berishdan tiyilishadi. Lekin bu bitta odamni hayoti bilan bog'liq narsa ekanligini unutmaslik kerak. Bu birinchidan hech qanday bir o'sha xabar bergan shaxs haqidagi ma'lumotlarni sir saqlanish kafolatlanadi birinchidan. Ikkinchidan o'sha odamni sarsongarchiligiga hech qachon yo'l qo'yilmaydi. Keyingi masala esa ta'kidlab o'tganimdek, o'zini borligini isbotlash maqsadida uydan chiqib ketgandan keyin uni qidirib topish ishlari kechikkandan keyin u qandaydir o'z joniga qasd qilish holatlari ham afsuski kuzatilishi mumkin. Bundan tashqari yana bir muammoli jihati ruhiyatida muammosi bo'lgan ruhiy nosog'lom shaxslarni yo'qolish holatlari ham uchrab turadi. Afsuski ijtimoiy tarmoqlarda ba'zida ularni o'sha ustidan kulib tasvirga olib tarqatish holatlari ham uchrab turibdi. Voyaga yetmagan shaxslar tomonidan ko'pincha savdo markazlarida, bozorlarda, aholi gavjum joylarda ota-onalarini yo'qotib qo'yish yoki adashib qolish holatlari uchrab turadi va bu bir juda ham nima deydi, odamni bir xursand qiladigan jihat, voyaga yetmaganlar o'sha vaqtda zudlik bilan o'sha formadagi huquq muhofaza qilish organi xodimiga borib murojaat qilishadi va hozir juda ham bir savdo markazlarida rivojlanib ketgan har bitta savdo markazida yoki bozorlarda radio uzellar mavjud. Radio uzel orqali mana shu yo'qolgan bola haqida, adashib qolgan bola haqida ma'lumot aytiladi va har bitta o'sha jamoat joylarida, savdo markazlarida, bozorlarda ichki ishlar organlari uchun ajratilgan xonalar, nazorat maskanlari faoliyat yuritadi va o'sha ota-onasi kelguncha o'sha yerda bola kerakli sharoitda xodimlar nazoratida bo'lib turadi. Bir bolaga 7 mahalla ota-ona deydi xalqimiz. Ko'chada qarovsiz ketayotgan bolaga e'tiborsiz o'tib keta olmaymiz. Yo'qolgan bolalarni topishda ham faqat tegishli idoralar yoki ularning yaqinlari emas, balki jamoatchilikning ham ko'magi zarur. Navbatdagi ekspertimiz O'zbekistonda birinchi va yagona qidiruv otryadi UzAlter a'zosi. U bugun bolalar nima uchun yo'qolayotgani haqida gapiradi. Bu guruh shu O'zbekiston bo'yicha bedarak yo'qolgan insonlarni topishga yordam beradi. Biz militsiya xodimlari bilan birga hamkorlikda ishlaymiz. Tashkil topganiga 10-dekabrda 3 yil bo'ldi. 2020 yili 10-dekabrda o'z faoliyatini boshlagan. Bu guruh maqsad qilib ochilmagan, bexosdan bo'lgan. Bitta qiz qidiruvda yordam so'rashganda shu jamoatchilik bilan guruh ochib qidirishda yordam berib, keyin yopiladigan niyatda bo'lgan, bir martalik niyat bo'lgan bir martada, lekin ko'pchilik odamlar shu fuqarolar qo'shilib, shu guruh qo'ttalashgani uchun kelajakda yana boshqa bedarak yo'qolganlarni qidirishda yordam berish maqsadida faoliyatni davom ettirdi. Biz qanaqa ishlaymiz? Shu faqat O'zbekiston bo'yicha O'zbekiston fuqarolarini bedarak yo'qolgan bo'lsa, militsiya xodimlariga ariza yozilgan bo'lsa, biz qidiruvda yordam beramiz. Agar O'zbekiston chegarasidan tashqariga chiqib ketgan bo'lsa, biz yordam bera olmaymiz. Faqat shu O'zbekistonning ichida qidiruvda yordam berishimiz mumkin. Keyin 30 kundan oshib ketgan bo'lsa, bedarak yo'qolgan insonni yo'qolganiga 30 kundan oshgan bo'lsa, biz qidiruvga ola olmaymiz, chunki 30 kun mobaynida inson har taraflama o'zgarishi mumkin. Ko'rinish jihatidan, soch soqoli o'sib yoki kiyimini o'zgartirishga imkoni bo'lishi mumkin. Bizani ishimiz faqat shu rasm bilan ma'lumot, nima kiyimda bo'lgani, shunaqa ma'lumotlar berganimiz uchun bizga qiyinroq 30 kundan oshganlarni qidiruvga olishga.
hozirgi davrda adminlarimiz soni 15 ta, lekin volontyorlarimiz shu ko'ngilli yordam beruvchilar 20 mingtadan oshiq. Biz Telegram, Instagram, Facebook, Odnoklassniki, Threads, barcha internet tarmoqlarda bizani sahifalarimiz bor. Shu orqali o'sha yerdagi har bitta bizani obunachimizni, bizani volontyorimiz hisoblanadi, chunki har birini qanaqadir bizga yordami tegadi. Bittagina ma'lumotnomani biz endi orientirovka deymiz, shu orientirovkani o'zidan kimdirga bitta tarqatgani o'zi ham biz uchun katta yordam. Har bittasi biz uchun volontyor hisoblanadi. Bolalarga keladigan bo'lsak, 2020 yildan boshlab 2024 yil bugunga qadar 426 ta bola yo'qolgan. Bu bola deganim 18 yoshga che bo'lgan bola voyaga yetgan hisoblanadi. 18 dan keyin, shuning uchun 18 dan kichigi 426 ta bo'lgan, ulardan 423 tasi topilgan. 3 tasi hali qidiruvda, shu yangi qidiruvga chiqqanlar. Endi biz asosan internet tarmog'ida ishlaganimiz uchun bizga agar bizga yaqinlari qidiruvda rozilik bersa, qidiruvga rozilik bersa, u yog'iga unaqa qiyinchiligimiz yo'q. Faqat shu bizda boshida ruxsat olish qiyin. Ko'pchilik bizda endi o'zbek mentalitetida uyat degan narsa bor. Ko'pchilik xohlamaydi. Keyinchalik u bola topilgandan keyin hayotiga qanaqadir ta'sir o'tkazishi mumkin. Daje kichkina bola bo'lsa ham, yo'q, ertaga katta bo'lgandan keyin unga hayotida bu narsa mana shu qidiruvda bo'lganligi xalaqit berishi mumkin deb rozi bo'lmaydigan taraflari bor. Shu tarafdan bizga ozgina qiyinroq. Bizi davlat va nodavlat tashkilotlar bilan hamkorligimiz bor. O'zi bizi kimdir bedarak tushsa, bizga yoki yaqinlari chiqadi aloqaga. Masalan, bizi haqimizda eshitgan yoki kimdir maslahat beradi. Shunaqa uz alert qidiruv jamoasi bor. O'shalarga murojaat qilinglar, ular yordam beradi deb. Ikkinchi yo'li bizi militsiya xodimlari bilan birga hamkorlikda ishlaymiz. Toshkent bo'yicha menimcha 98% tezkor guruh xodimlari bilan hamkorlikda ishlaymiz. Oblastlardan Samarqand, Andijon, Farg'ona hammasi bilan ishlaymiz, lekin u yerda ham endi tumanlar ko'p-ku. Hamma tuman bilan hali oxirgacha anaqamiz yo'q, hamkorligimiz yo'q. Sekin-sekin bo'yapti. No, Toshkent bo'yicha bachti hamma bilan ishlaymiz. Yo, ular bizga aloqaga chiqishadi. Yoki shu guruhimizga kimdir, masalan, kimdirlarga mahalla guruhlarida tashlashadi-yu, men bola yo'qolib qopti deb o'sha yerda ko'rib bizga tashlavorishadi, keyin biz uni tegiga yetmaguncha lekin qo'ymaymiz. Biz uni topib, kimdan bu birinchi xabar kimdan kelganini topib, aniqlashtirib, bir xilda qidirib topib, so'rasak topilgan bo'ladi. Keyin shu topilgan insonni mana shunaqa internet tarmog'ida keyin eski yo'qolgan bolalarni ko'p tarqatishadi. U bola katta bo'lib uylanib ham ketgan bo'lishi mumkin, lekin hali tarqatiladi. Shunaqa narsalar kelajakda bo'lmasligi uchun biz shu rasmga o'zimizni logotipimizni qilib, tekshirildi, topildi deb qo'yib qo'yamiz-da. Bizga agar kimdir mana shunaqa yuborib qolsa, biz shu rasmni topib, obязательно qaytib jo'natamiz i etamiz, shu bu bola uje topilgan, ancha oldin qidiruvda bo'lgan deb. U даже bizani orientirovka bo'lmasa ham boshqa prosta rasmi bilan yuborishadi, shuni ham biz saqlab qo'yamiz-da. Haftasiga endi kuniga kamida 3 ta bo'ladi-da. Kuniga kamida 3 ta, lekin bu yerda faqat bola emas. Bu yerda yosh kattalar ham umumiy qilib aytaman, kuniga kamida 3 ta, 4 ta bo'ladi. Bizda navbat degan guruhimiz bor. Shutga qo'yamiz, faqat navbati kelguncha u topiladiganlari ham bo'ladi. Ko'payib ketadi, har bittani obrabotka qilib, tugatib, tarqatgandan keyin keyingisini olamiz-da. Topiladi ham bizga faqat uni ishga olganimizcha. Keyin eng ko'p hudud har doim har xil. Qaysi tur payt Toshkent bo'lib qoladi, qaysi tur payt Farg'ona bo'lib qoladi. Nu, ko'pincha baribir Toshkent nimaga? Boya aytib o'tganimdek, Toshkentdagi tezkor guruh xodimlari bilan ko'proq aloqamiz bo'lgani uchun. Birinchi navbatda militsiya xodimlariga borib, shu yo'qolgan manzilingiz bo'yicha yoki uydan chiqib ketgan deylik, uyingizning manzili bo'yicha RUVDga borib, ariza yozishingiz kerak. Ular ariza olib qo'ygandan keyin biz bilan bog'lansangiz bo'ladi. Telegramda, o'zi Googlega ham yozsa, qidiruv atradi O'zbekistonda yozsa chiqadi. Uzalert deb Telegramda ham любой adminlarimizga yozsanglar, biz aloqaga chiqib, hamma keyin Telegramda guruh ochamiz. U yerda hamma ma'lumotlarni yig'ib, keyin tarqatamiz.
Keyin yana bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Masalan, bir xil aytadi, "Mani imkonim yo'q RUVdagi borishga, yozishga" deydi. Borish ham shart emas. 102 ga qo'ng'iroq qilsa, ular o'zi uyga kelib, arizani yozma ravishda olishadi. Siz agar shu odamni yo'qolgan xavf ostida, xatar ostida deb bilsangiz, borib ariza bersangiz bo'ladi. Vaziyatli bo'lgan o'z guruhda ham bo'ladi, biz uni tozalab turamiz, keyin ko'pincha shuni eslatma qilib jo'natib turamiz. Folbinlarga borish kerak emas, ishonish ham kerak emas. Bordi, shunaqa odamlar bor, biz bordik, bizaga unaqa dedi, bunaqa dedi, yoki folbinlar o'zi ham yozishi mumkin. Oy, u hali men bitta yuribdi, men sezyapman, shunaqa narsalar bo'ladi. Shuni qilish kerak emas. Keyin bir xilla rasmida o'zining raqamlarini chiqarib tarqatishadi yaqinlari. Mana shunaqa inson qidirilyapti deb raqamlarni biz nimaga raqamlarni ko'rsatish kerak emas deymiz, chunki bunaqa vaziyatda, bunaqa insonlar holatidan juda ko'p firibgarlar foydalanishi mumkin. Mani faoliyatim davomida bo'lmagan, chunki biz har kuni buni qayta-qayta aytamiz. Biz kimdir bizning guruhga ham tashlavorsa, rasm bilan shu raqamlarni biz obligatsiya aytamiz, biz o'chiramiz, siz bilan alohida bog'lanamiz deb aytamiz. Bog'langandan keyin tushuntirib o'tamiz. Agar u odam bilan ishlayotgan bo'lsak, uje chiqarib olgan bo'lsak, bizanikini yuboring, chunki bizani orientirovkada militsiya xodimining raqami bo'ladi, shu ishni yuritayotgan tezkor guruh xodimining raqami bo'ladi, 102 ning raqami bo'ladi, i bizani ishonch raqamimiz bor, shu ishonch raqamimiz bo'ladi, u 24 soat 7 kun ishlaydigan raqam. Tojikistonlik bola, 10 yoshmi, shunaqa, u ham ruhiy xasta bo'lgan, kelib lecheniyaga kelishgan, O'zbekistonga lecheniyaga kelganda Toshkentga yo'qolib qolgan. Su bolan topib, otasi topshirganmiz. Yana yo'qolib qolgan. Bir kundan keyinmi shunaqa yo'qolib qolgan. Yana qidirib topganmiz. Shunaqa suvchilik bo'ladi. Shunaqa kasalligi bo'lsa, chiqib ketishga moyilligi bo'ladigan bo'lsa, ularni faqat eshini qulflab yurish kerak. Bizda qiyinchiliklarni yengillashtirish uchun biz ko'proq hududni qamrab olishimiz kerak. Masalan, Toshkentda aytib o'tganimdek 98% biz hamkorlik qiladigan bo'lsak, faqat militsiya xodimlari bilan emas, biz bolnitsalar bilan ham, keyin BNS degan bor organizatsiya hamkorlikda qilamiz, keyin psix dispanserlar bilan birga hamkorlik qilamiz. Shularni faqat Toshkentda emas, balki oblastlarda ham hamkorlik qilishni maqsad qo'yganmiz. Shunga erishsa biz uchun ancha yengillik bo'lardi. Keyin bolnitsalarga ham telefon qilganda har doim ham ma'lumot ola olmaymiz. Ochiq ma'lumotlarga qaraganda dunyo bo'ylab har yili 8 milliongacha bola bedarak yo'qoladi. Bu jihat davlatlarning iqtisodi yoki xavfsizlik tizimi bilan bog'liq emas. Mana masalan 2018-yilda AQShda 424066 nafar bola ishsiz yo'qolgan. Germaniyada har yili 100 ming bola yo'qolgan deb topiladi. Buyuk Britaniyada hozirgi kunda 112 mingdan ortiq bola qidirilmoqda. Xitoy va Hindiston bu boradagi yetakchilardan. Qolaversa, yo'qolgan bolalar haqidagi raqamlar yakuniy xulosalar emas. Ularning aksariyati o'z uylariga qaytadilar. Ayrim mamlakatlar uchun shunga o'xshash statistik ma'lumotlar yo'qolgan va ekspluatatsiya qilingan bolalar xalqaro markazlar tomonidan e'lon qilinadi. Voyaga yetmagan bolani o'g'irlashning bir qancha sabablari va maqsadlari bo'lishi mumkin. Ular orasida jinsiy zo'ravonlik, odam savdosi, to'lov yoki ota-onaga bosim o'tkazish maqsadida o'g'rilik, ota-onadan birining bolasini boshqasini o'g'irlash kabilar bor. Har yili 25-may xalqaro yo'qolgan bolalar xotirasi kuni sifatida nishonlanadi. 1984-yilda bolalarni qidirish bilan shug'ullanuvchi tashkilot tuziladi. Dastlab unga 22 ta davlat a'zo bo'lgan bo'lsa, bugungi kunda ular soni 100 dan oshadi. Biz bugun ana shunday og'riqli mavzu haqida gaplashdik. Jondan aziz dilbandini yo'qotgisi kelmaydi. Biroq kichik bo'lsa-da e'tiborsizlik og'ir oqibatlarga olib kelishi mumkin. Farzandlaringizni ehtiyot qiling, ular bilan do'st bo'ling.